Hozirgi davrimizda yana bir zamonaviy savdo turlari bor ekan. Bu bittasi moliyaviy piramida. Bu faoliyat turini ko'rinishi shundaki, kishi ma'lum miqdorda pul tikib mazkur tizimga kiradi, keyin ushbu tizimga boshqalarni ham jalb qiladi. Buni bilasizlar, o'zi qo'shiladi-da, keyin boshqalarni ham qo'shib boradi, jalb qilib chaqiradi. Jalb qilingan yangi a'zolar ham belgilangan miqdordagi pulni tikib tarmoqqa qo'shiladi. Keyin ular ham yangi a'zolarni da'vat qila boshlaydi. Har bir yangi a'zo qo'shilganini evasiga a'zo bo'lishiga sababchi bo'lgan kishiga shirkat tomonidan ma'lum bir pul berib borilaveradi. Ko'rinib turadiki, bu tizim quyidagi shaxslarni yutqizishi evasiga yuqoridagi kishilarni yutishi, ko'pchilikni kuyishi natijasida ozchilikni ya'ni pasayib borishiga xizmat qiladi. U hech narsa qilmayapti, qo'shganligi uchun kimdir pul qo'shyapti, u qo'shgan odam yutkizyapti, nariga odam yutib boryapti. Bu kabi tizimga a'zo bo'lishganlarni shar'an man qilar ekan ulamolarimiz, chunki ushbu voliyatni shariatimizga to'g'ri kelmaydigan jihatlari bor ekan. Mazkur yo'nalishdagi shirkatlarda daromad olish tizimi boshqa ishtirokchilarni jalb qilish bilan bog'liq bo'ladi. Agar ishtirokchi talab qilingan adatdagi kishilarni jalb qilsa, ularni hisobidan pul oladi. Aks holda puldan mahrum bo'ladi. Bu esa qimorning bir turiga o'xshab qolar ekan. Shuning uchun mana bundek o'sha piramida shaklidagi savdolardan qochishimiz kerak. Bittasini qo'shib qo'yganimiz uchun olinadigandan qochib bu savdoni qilmaslik kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda sa'iz billah ya ayyuhallazina amanu innamal khamr khamru wal maysir wal ansab wal azlam ritsun min amali shayton fajtanibuhu la'allakum tuflihun de marhamat qiladi. Ya'ni iymon keltirganlar, albatta xamr, ya'ni aroq, ximor, butlar, fol ochadigan cho'plar ifloslikdir, shaytonning ishidir. Undan chetda bo'ling, shoyatki najot topsangiz deydi. Ana shuning uchun bu ham bir ximorni bir turi degan ekan ulamolarimiz, zamon ulamolari, buni savdolardan qochishligimiz lozim bo'ladi.